Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Bugungi video darsimizda Word dasturida ishlatganimizda, kompyuterda ishlatganimizda yoki Word dasturida bo'lmasa Excelda yoki umuman kompyuterda ishlatganimizda bizga kerak bo'ladigan eng tezkor 10 ta klaviaturani ko'rsatib o'tmoqchiman. Ya'ni biz bularni bajarayotganimizda, kompyuterda ishlatganimizda mana shu 10 ta tugma eng ko'p kerak bo'ladigan tugma hisoblanadi bizga. Ya'ni qo'sh tugma deyiladi. Ya'ni mana shularni bosadigan bo'lsak, bizning ishimiz sichqoncha orqali ba'zi bir funksiyalarga kirib, belgilab o'tmasdan mana shunday qilib ketamiz. Birinchi bajaradiganimiz bu Ctrl plus S yoki bo'lmasa Ctrl Insert tugmalari birgalikda bosiladigan bo'lsa har qanday ishlayotgan ma'lumotimizdan nusxa oladi. Misol uchun mana shuni o'zini ko'rsatamiz mana. Belgilab olamiz. Va klaviaturadan Ctrl S tugmasini bosamiz. Va o'tadigan bo'lsak, nusxa olayapti. Mana nusxa olayapti. Va nusxa olingandan keyingisi Ctrl V yoki bo'lmasa Shift Insert tugmalari xuddi shu nusxa olgan narsamizni qo'yib beradi bizga. Bosadigan bo'lsak, ana bunday qo'yib beradi mana. Ko'ryapmiz. Ya'ni Ctrl S yoki Ctrl Insert tugmalarini birgalikda bosadigan bo'lsak, nusxa oladi. Har qanday kompyuterda ishlatganimiz, har qanday dasturda ilovada amal qiladi bular, Excel, Word yoki boshqa. Ctrl V esa o'shani joylab beradi. Ya'ni nusxa olingan narsani mana bunday joylab beradi mana. Tepada mana nusxa oldik, bu yoqqa joyladik. Undan keyingisi Ctrl A tugmasini bosadigan bo'lsak, o'sha ishlayotgan oynamizdagi hamma elementlarni yoki hammasini belgilab beradi. Mana bunday holatda. Mana bunday holatda belgilab beradi. Ctrl A. Ctrl B ni bosadigan bo'lsak, endi mana shuni jirni qilib beradi, ya'ni to'yib o'tkazib beradi mana bu holatda. Ctrl S tugmamizni bosadigan bo'lsak, Ctrl S tugmamizni bosadigan bo'lsak, bu sahrani hisoblanadi. Ya'ni Ctrl S ni bosamiz. Sahrani bo'ldi. Biz buni avvaldan sahrani qo'ymayapmiz. Shuning uchun pastga qo'shadigan bo'lsak, pastga qo'shadigan bo'lsak, mana bu yangisi chiqdi. Endi Ctrl S ni bossak, qo'shib ustiga sahrani qilib ketaveradi. Ctrl P. Ctrl P qo'sh tugmamiz printerga beradi. Printerga berish uchun faylga kirib, pechatga kirib, mana bunday holatda qilishimiz kerak. Mana shuni sichqonchada emas, klaviaturada tezkor bajaramiz. Ctrl P ni bosamiz, mana bu holatga keladi. Ctrl Z Z misol uchun bitta raqam qo'shadigan bo'lsak, Ctrl Z mana shu bitta amal orqaga qaytaradi. Ya'ni bitta amal orqaga qaytarib beradi. Ctrl H ni bosadigan bo'lsak, ya'ni Night qidiruv tugmasi yoki bo'lmasa Zamini tugmasi yoki Create tugmalari chiqadi. Buni ham izlab mana bu tepadan funksiyalarni izlab o'tirmaymiz. Ctrl H ni bosadigan bo'lsak, mana bu yerda Night ni bosib, Ctrl Z ni izlaydigan bo'lsak, misol uchun mana bu Ctrl Z ni topib beryapti bizga. Shift Alt tugmalari esa, birgalikda bosadigan bo'lsak, mana bu joyda lotinchada turibdi, kirilchaga yoki bo'lmasa ruschaga o'tkazib berishi mumkin bo'ladi. Endi buni yozadigan bo'lsak, misol uchun bizga ruscha alfabetda yozib beradi. Ctrl N tugmasini bosadigan bo'lsak, bizga yangi Word dasturini ichiga tushirib beradi. Mana bu mana bu yerga kiradigan bo'lsak, mana bu boyagi ishlayotganimiz, mana bu esa yangi ochilgani hisoblanadi.
Mana shu bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan eng tezkor klaviaturani mana shularni yodlab olsak, unda eng ko'p ishlatamiz biz kompyuterda ishlatayotganimizda. Nafaqat Word'da, Excel'da yoki boshqa bir dasturlarga ham amal qiladi bu tezkor klaviaturalar. Mana shuni ko'rsatmoqchiman, bizga eng ko'p kerak bo'lgani uchun bu haqda videolar juda ko'p, unda bu ro'yxatni xohlagancha davom etkazish mumkin. Men video dersimiz vaqti cho'zilmasligi uchun asosiy bo'ladi. 10 tani belgilab ko'rsatib qo'ydim. Hammaga rahmat. Videomizning foydasi sizga ozroq bo'lsa ham tekkan bo'lsa, biz bundan xursandmiz.